Baraka bo'ldimi, aka? Qancha sotildi? Oldi. 13,8 yili. 23, 20 ming yurgan. 23, 20 ming yurgan, barakasini bersin. Красота, toza bo'lishi kerak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Avtodom obunachilari. Qo'qondamiz do'stlar, Qo'qon moshina bozoriga kelganmiz. Video boshlamasdan layklar bosib olamiz. Xudo xohlasa, sotilgan moshina, qaytgan moshinani narxlarini sizlarga tanishtirib boramiz. Sotildimi? Damas qancha baraka bo'ldi, aka? Qanchaga? 3000 yili. 2018 3000 mingami? Краска si ko'proq, yurgani qancha ekan? Ko'proq. Gap yo'q. Barakasini bersin. 3000 ga sotilibdi 2018, endi краска si ko'proq deyilyapti. Xo'p, bugungi sanamiz nechinchi edi bugun? 14, bugun bayram, do'stlar. Hammani bayram bilan tabriklayman. 14 yanvar 2026 yil. Xo'p, Cobaltning narxini bilib qo'yamiz. Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 12 250. 12 250 yili 25, barakasini bersin, toza ekan, gap yo'q. Nexia uchimiz sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 706 yili. 19 706 ga barakasini bersin, gap yo'q. Bitta Lacetti'mizni bilib qo'yamiz, narxini sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Sotilmadimi? Erta qaytyapsiz-ku. Sotilib ketardi. Bo'ldi, keyingi safar, xudo xohlasa. Пробка bo'lib ketadi, bilas to'xtatmay qo'yamiz. Baraka bo'ldimi? Sotilmadimi? Cobalt sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi? 7000 ga yili. 18, краска lari ikkita detalda bor ekan, do'stlar. 7000 ga sotilibdi mana 2018 yil Cobaltimiz, gap yo'q. Cobaltimiz chiqib ketyapti, narxini bilib qo'yamiz. Qancha baraka bo'ldi? Qancha sotildi? 10 400 yili. 22 64 ming yurgan ekan, barakasini bersin. Labo sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi? Sotamizmi? Qancha beramiz? 12 ming. 12 mingga yili. 25. 20 uncha qimmat, aka. Injektor motor. Injektor motor ekan, gap yo'q. Sotildimi, брат? Qanchaga? 8400 25. Gap yo'q. 8400 ga baraka bo'libdi. Laboni eshitilar narxini, Porterda narxini aytyapti. Qimmat. Narxga. Gentra sotildimi? Sotildimi? Qanchaga? 14 mingga baraka bo'libdi, gap yo'q. Shoshilishyapti hamma. Bo'pti, Nexia 2 narxini bilib qo'yamiz. Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Ko'rmanglar. 4200 yili. 2011, краска lar bormi? Toza, barakasini bersin. 4200 2011 yil Nexia'miz. Краска lar toza ekan. Bitta Labo chiqib kelyapti. Baraka bo'ldimi, aka? Qanchaga? 75 ga yili. 26 75 ga. Sotildimi, aka? Sotildimi? Qanchaga? 7400. 7400 25 600 kilometr yurgan ekan, gap yo'q. Spark baraka bo'ldimi? Qanchaga? 5100 ga yili. 2014, barakasini bersin. 5100 ga 2014 yil Spark. Biz obuna bo'lmasdan kuzatayotgan akalarimiz obuna bo'lib qo'yamiz. Xudo xohlasa, video foydali bo'ladi hamma uchun. Qo'qon, Andijon, Farg'ona real narxlar faqat Avtodomda. Layklar bosamiz do'stlar, поддержка qilib, layk, layk, layk. Xudo xohlasa, shu yo'l bizniki bo'ladi bir soat davomida. Kutinglar, siz izlagan mashina narxlari, xudo xohlasa, tushganmi, qimmat bo'lganmi, yozib qoldiramiz kommentariyda. Chiqib kelyapti mashinalar bittadan. Qo'qon mashina bozorini bilasizlar, ancha katta, savdo zo'r bo'ladi. Damas bir so'raganlarga Damas bir bitta narxini bilib qo'yamiz. Qancha sotildi, aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 3000 2400. 2400 ga yili necha? 2005. 2005. Gap yo'q. Barakasini bersin, qutlug' bo'lsin. 2005 yil 2400 ga baraka bo'libdi, do'stlar. Damas bir so'raganlarga. Xo'p, Gentra, Damas bitta narxlarni bilib qo'yamiz. Sotildimi, aka? Qanchaga? 7,5 yili. 2018 7,5 ga. Baraka bo'ldimi, aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 2022. 2022. Toza? 96 ming. 96 ming? 5850. 5000. 852 oldi. Gap yo'q. Qutlug' bo'lsin. Salomat bo'ling. Barakasini bersin, gap yo'q. Fayz bersin. Sog' bo'ling. Damas baraka bo'pti, mana ko'ringlar. Do'stlar, endi uyda o'tirgan holda mashina olishingiz yo sotishingiz mumkin. Telegram kanalimiz bor. Farg'ona bo'ylab, xudo xohlasa. Avto xaridlar. Pastga ссылка sini yozib qoldiraman. Описание ga ham yozib qoldiramiz. Kommentariyaga ham mana закрепить qilib beraman, xudo xohlasa. Dehqonlardan mashina so'raganlarga sotishingiz mumkin, olishingiz mumkin. Kirib obuna bo'lsak, xudo xohlasa, foydali bo'ladi ancha. Avto xaridlar Farg'ona bo'ylab Matizning narxini bilib qo'yaylik. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 4600. 4600 ga. 2008 mi? Bozorda oshib qolibdi. Краска tozami? Bor, toza. Gap yo'qmi? Eshitilar narxni. 4800 ga Matiz olarmidi? Sizlar ham 2008 yil komment yozib qoldiramiz. Narxlar oshib qolibdi deydi. Manimcha, 2800 bo'lsa kerak, 4800 bordi. Sotildimi, брат? Qancha baraka bo'ldi? Qaytdim aka, qaytyapti. Sotilmadimi aka? Sotildimi? Qaytdimi? Yerda qaytyapmiz aka. Cobalt sotildimi? Sotildi? Muncha erta qaytyapsizlar. Baraka bo'ldimi Labo? Qanchaga? 43 ga yili. 2009 43 ga Labo sotildimi? Qanchaga? Aytib ketavering. Damas baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 4100 ga. 4100 ga yili. 2013 ga 14. 2013 ga 14 gap yo'q, barakasini bersin. Bugun Labolar zo'r sotilyapti, ko'rayotgan bo'lsalaring, Qo'qon mashina bozorida Labomiz qancha sotildi? Qancha baraka bo'ldi? Hormang. Qanchaga? 4300 ga yili. 17 4300 ga barakasini bersin. Spark qancha sotildi aka? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? 47 yili. 2011 yurgani qancha? Qancha 187 dedi, adashmasam, yo 487 dedim, eshitmay qoldim. Az 1000 ga qo'yib kelyapti. Sotildimi, брат? Qancha baraka bo'ldi? 5000 ga yili. 20 toza qancha yurgan? 219 ming barakasini bersin. 5000 ga sotilibdi do'stlar. C3 ni bilib qo'yaylik, sotildimi? Qanchaga? Qancha baraka bo'ldi? 6 7000 ga yili. Yili necha? 19 7000 ga 19 barakasini bersin. 7000 2019-yil Nexia 3 sotilibdi. Xo'p, Cobaltimiz chiqib kelyapti, Cobalt sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 12 ming. 150 yili. 25. Qancha yurgan ekan? 8 ming barakasini bersin, gap yo'q. 12 150 ga sotilibdi 2025, 8 ming yurgan. Tezdan chiqib kelyapti. Sotildimi, брат? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 4,5 ming. 4,5 ga yili. Yili 13. 2013 barakasini bersin. 4,5 ga 200 ming yurgan ekan. Sotildimi? Qanchaga? 2600. 2007 yil. Gap yo'q. Sotildimi? Qanchaga? 2000 ga. 2000 ga yili. 2006. Yurgani qancha? Yurgani 450. 450 ming barakasini bersin. 2006 yil 2000 ga sotilibdi dedi. Qo'qonda do'stlar savdo zo'r bo'lyapti, har doimgidek. Menga yoqqan tomoni Qo'qonda Damazdan boshqa любой mashinalar sotilaveradi. Andijon, Farg'onaga borsak Damas ko'p sotiladi-yu. Bu yerda farqi yo'q, mana любой mashina savdosi zo'r ketadi. Mana Sparkimiz chiqib kelyapti. 485 Toshkent partiya. Baraka bo'ldimi aka? Qancha sotildi? Qanchaga? 6250. 6250 yili. 19 97 ming yurgan. 19 97 ming. Краска si? Ikkita пятно cha. Ikkita пятно. Avtomat aka? Mexanik. Mexanikada gap yo'q, barakasini bersin. Xo'p, Damas so'radik, mana Damas. Qancha baraka bo'ldi? 3 ta 2. Qancha sotildi? 7200 yili. 24 barakasini bersin. 7200 ga 24-yil Damasimiz. Damasimiz sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? Minib ko'rilyapti. Qancha baraka bo'lyapti aka? Xudo xolasa. 2,5 yili. 2009 2,5 ga baraka bo'lyapti ekan, xudo xolasa minib ko'rilyapti. Damas 1. Bitta bilib qo'yamiz narxini buni ham. Sotildimi? Qanchaga? Qancha baraka bo'ldi aka? 2200 yil. 2200 yili. 2001. 2001 barakasini bersin. Gap yo'q. 2001 Nexia so'raganlarga Nexia'miz. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 3.9 ga bo'ldi. 3.9, 3900 ga yili. 10 2010 краска lari hozir toza, yurgani qancha ekan? yurgani 340. 340 ming barakasini bersin, qutlug' bo'lsin. 3900 ga 2010 dedi adashmasam. Yilini. Gentra. Полный тонировка urib olibdi Gentramiz. Qancha sotildi aka? Hormanglar. 8 ming. 8000 ga yil nechi? 2012. 2012 краска si? 12? 16. 16 deng, gap yo'q. Adashib ketdi, брат. Sparkimiz sotilgan bo'lishi kerak. Baraka bo'ldimi aka? Qancha sotildi? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 42 ga sotib 42 ga yili 2011 barakasini bersin. 4200 2011 yil Spark sotilibdi. Mas sotildimi? Qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga? 7000 ga. Yili 24 barakasini bersin. Biz obunachi ekan 100 dollar bermaysizmi deyapti aka. Xo'p, Captiva so'raganlar Captiva narxini sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 10,5 ga yili. 12. 12 краска si? Toza barakasini bersin. 10,5 ga sotilibdi. Xo'p, Nexia 3 sotildimi aka? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? Qanchaga? 56,5 yili. 19. 19 краска si? Краска si. Kraska bor, chapda. Bor, a, gap yo'q, barakasini bersin. 56,5 ga, do'stlar, mana Nexia 3. Chap tomon kraska ekan. Xo'p, Matizni bilib qo'yamiz. Sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi? 2550. 2550. Dokument. Dokumenti bilan, oldi sotdi bilan. Yil nechi? 2011. Kraskasi bormidi? Bor, a? Yurgani qancha ekan? 2550. 2550. Oldi sotdi bilan. Barakasini bersin, aka. Yili nomi esimdan qolmadi. Xo'p, tomondan mashinalarni o'tkazib yubordik. Labo qancha baraka bo'ldi, aka? Qancha sotildi? 4550 yili. 2017. Nexia'mi sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? Ochilmayaptimi? 4600 yili. 14, barakasini bersin. Damas qancha sotildi, aka? Qanchaga? 7,5 ga yili. 25 mi? Yurgani? 19 ming, barakasini bersin. Labo baraka bo'ldimi? Qancha sotildi? 6,5 ga yili. 22. 22, barakasini bersin. 6,5 ga 2022 yil Labo. Xo'p, Damazimiz chiqib kelyapti. Damas sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 24 25. 24 25. 6900 kraskasi toza, yurganichi? 29 ming, barakasini bersin, gap yo'q. Xo'p, yana bitta Damazimiz chiqib kelyapti, uni ham bilib qo'yamiz. Sotildimi? Qanchaga? Qancha baraka bo'ldi, aka? Olmang. Assalomu alaykum. Qanchaga? 47 500 ming. 4750. A, 4047 500 ming. Yili? 19. 19 toza. Yurgan 228 ming. Barakasini bersin, gap yo'q. Sog' bo'ling. Odamni ko'pligini qaranglar, do'stlar. G'ashi dahshat. Cobalt sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? 2024. 2024. Yurgan. 32 ming qanchaga? 11,5. 11,5, barakasini bersin. 2024 11,5 ga, do'stlar. Baraka bo'ldimi, Damas qanchaga? Sotamiz. Sotamizmi? Qanchaga beramiz, aka? Videoga olmaydimi? Ayting, videoga olyapti mana. 25 yil. 25, ha. 6 ming yurgan. 6 ming yurgan. 30% kraska. 30%? 6 ham beramiz. 6,5 ga beraman. Nomeringizni ayting axir. Kimga telefon oshadi? Ha, 50lik. 50lik. 877. 877 55 44. Aloqa ochib ko'ramiz, do'stlar. Hamma yo'g'i bor. Tayyor holatda ekan. Qancha baraka bo'ldi, aka? 6100. 6100 ga yili nechi? 2015, barakasini bersin. Qancha yurgan ekan? 290 ming. 290 ming, gap yo'q. 6100 ga baraka bo'libdi Cobaltimiz, gap yo'q. Xo'p, Labo sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Aytavering. Xo'p, bitta Trackerimiz. Baraka bo'ldimi, aka? Sotildimi? Qanchaga sotildi, aka? 16 250 ga sotdik. 16 250 yili. 23. 23 56 ming, barakasini bersin, gap yo'q. Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3imizni bilib qo'yay. Sotildimi, брат? Qancha baraka bo'ldi? 6900 yili. 2017, barakasini bersin. Spark sotildimi? Qanchaga? 5400 yili. 17, barakasini bersin. 5400 ga Nexia 2 mi sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, hormanglar? 4300 ga baraka. 4300 ga yili. 2009 toza, qancha yurgan? 350 ming, barakasini bersin, gap yo'q. Nexia 2 imiz ham sotilibdi. Gentra qora rangli sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Qancha sotildi? 150 ga ham 10 ga. 10 ga yili nechi? 19. 150 ga ham 10 ga sotildimi? Qanchaga? 18 qanchaga? 4250 kraskalari 15%, yurgan qancha? 274, barakasini bersin. Xo'p, bitta Matiz Bestimiz chiqib kelyapti. Polni salafanlar bilan sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Hormang. 4700. 4700 ga yili. 15. 15 tozami? Yurgani qancha ekan? 38 ming, gap yo'q. Boshda yurmagan ekan desa ham bo'laveradi. Matiz Best. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 1300 ga. Yilini aytmadi. Ko'p bilib qo'yaylik. Sotildimi, брат? Qancha baraka bo'ldi? 10,5, 10,5. 10,5 ga yili. 24. 24 kraskalari? Bitta bor. Пятно bor. Yurgani qancha ekan? 84 ming, gap yo'q. 10,5 ga, do'stlar, 24 yil Cobalt. Lasetti so'ragan akalarimiz uchun Lasettimiz baraka bo'ldimi, aka? Hormanglar. Qaytyapmiz, sotamizmi? Qancha beramiz? 5,5 ming kam bor. 5,5 kam bor. Yil nechi? 2009. 2009 kraskalari? Kraskalar bitta bor. Bitta bor. Yurgani qancha? 320. 320 ming. Nomeringizni ayting, aka. 99. 99 lik 515. 515 1095. 1095 avtomatda. Qayerda mashinasi? Chustga. Chustga general General. chiqadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, aloqa ochib qo'yamiz, do'stlar. Damas so'raganlarga Damasmi sotildimi? Qancha baraka bo'ldi, aka? Qancha sotildi? 8400 yili. 8400 yili 25 bo'lishi kerak. Sotildimi? Qanchaga, aka? Qanchaga? 3600 yili. 2010-yil. 3600 ga 2010. Matiz B sotildimi? Qanchaga? 2400 ga yili. 2009, barakasini bersin. 2400 ga 2009-yil. Timiz Jigulimiz chiqib kelyapti, bitta bilib qo'yamiz. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? Yili 1264 ga, gap yo'q. Barakasini bersin. Jigulimiz sotildimi? 06 qanchaga? Sotamizmi? Qanchaga beramiz, aka? 2200 ga beramiz. 2200 bo'lishimi? 90-yil. Hamma расход qilingan. Hamma расход qilingan. Nomeringizni ayting, aka. 688 90 91 91 688 58 85. 58 85, aloqa chiqib ko'ramiz, do'stlar. Metani bormi? Hamma joy benzin, metan, vashi. Gap yo'q. Kobaltimizni narxini bilib qo'yamiz. Kobalt sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi? Qanchaga? 6,5 yili. 6,5 ga baraka bo'libdi, yilini aytmadi. Shu 14 15 bo'lsa kerak. Spark sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi, aka? 4550 yili. 12, barakasini bersin. 4,5 ga ketibdi, do'stlar. Sotildimi? Nexia'miz qanchaga? 6400 ga. 6400 yili. 15, barakasini bersin. Sotildimi? Ko'ryapti. Minib qancha ketyapti, aka? Endi gaplashamiz. Xudo xolasa, bo'ldi, baraka bo'lyapti. Laboni bitta bilib qo'yamiz. Sotildimi, brat? Qancha baraka bo'ldi? 76 yarim. 76 yarim yili. 25. 25 1000 kilometr yurgan, barakasini bersin. Labo, baraka bo'ldimi, aka? Qanchaga? Oldik. Qanchaga olding? 48 ga. 48 ga yili. 19. 19, barakasini bersin, qulluq bo'lsin. 19 yaxshi olishibdi. Sotildimi? Matiz qancha baraka bo'ldi, aka? 14 000 ga yili. 14, barakasini bersin. 4000 ga 2014. Sotildimi? Damas bir qanchaga ketdi, aka? Qanchaga? 2000. 2000 ga yili. Qaysidan chiqamiz? Avtodomdan yili. 98. 98, barakasini bersin, aka. Jentramiz sotildimi, aka? Sotilmadimi? Sotamizmi? Qanchaga beramiz, aka? 11800 11800 kam bir. 68 ming yurgan. 21 68, kraskalari toza, avtomatda. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 306 306 15 15. 15 15, aloqa chiqib ko'ramiz, do'stlar. Qaytayotgan Jentramiz. Damas sotildimi? Qanchaga? 1,5 ga yili. 2003. 2003, barakasini bersin. Tiko sotildimi, aka? Aytavering. Aytish yo'q. Matizimiz baraka bo'ldimi? Sotamizmi? Sotmaymizmi? Ha, bo'ldi. Haydavering, aka. Sotilgan bo'lsa ham aytgisi kelmadi Matizimiz. Damas baraka bo'ldimi, aka? Qancha baraka bo'ldi, Formula? 2300 ga yili. 2007. 2007, barakasini bersin, zo'r. Gap yo'q. 2300 ga 2007-yil Damasimiz. Savdoni ko'ryapsizlar, do'stlar, вообще avjida. Bozor narxi ozgina ko'tarilib qolibdi deyishyapti. Sotildimi? Qanchaga? 6,5 ga yili. 20. Kraskalari? Toza, gap yo'q. Ammo zo'r bo'libdi mana. 6,5 2020-yil. Xo'p, Kobaltimiz chiqib kelyapti. Kobaltni bitta bilib qo'yamiz. Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? Formula. 2100 ga. 12 100 ga 20 5. 5. Yurgani qancha? 2800. 2800, barakasini bersin, gap yo'q. Matiz so'raganlarga Matizimiz sotildimi, aka? Qancha baraka bo'ldi? Qancha? 2300 ga yili. 2008 2300 ga, barakasini bersin. Xo'p, yana bitta Matizimiz chiqib kelyapti. Sotildimi, aka? Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 3050. 3050 ga yili. 2010, barakasini bersin, aka, zo'r. 3050 ga 2010-yil Matizimiz sotilibdi. Xo'p, do'stlar, videoni shu joyda tugataman. Video ma'qul kelgan bo'lsa, bittadan layklar bosib qo'yamiz. Keyingi точка miz, xudo xolasa, Farg'onada bo'ladi. Ichkariga kirib ham video qilishimiz kerak. Layklar bosamiz. Kanalda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib qo'yamiz. Bozor lokatsiya so'raganlarga Qo'qon mashina bozoridamiz. Lokatsiyamiz Telegram kanalimizda. Avtodom_77 deb поиск qilsalaring, xudo xolasa, Telegram kanalimiz chiqadi. Lokatsiya so'raganlarga. Shu mashinalarni ham bitta bilib qo'yaylikmi? Videoni oxirida. Nima delang? Damas bas. Matizni bilaylik, Matizlar. Sotildimi, aka? Qanchaga? Qanchaga? 2013. Qanchaga? 4000 ga. 4000 ga. Kraskasi? Toza. Toza, barakasini bersin. Sog' bo'linglar, do'stlar. Xudo xolasa, keyingi video Farg'onada bo'ladi. Farg'ona mashina bozorida.